O'zbekistonda dollar va yevro kursi oshdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishingiz. Valyuta kursini kuzatib borayotganlar uchun eslatib o'tamiz, O'zbekistonda dollar va yevro kursi oshdi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 5-oktyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 23 so'mga oshib, 11010 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,101,045 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi ham 151 so'mga oshib, 10,878 so'mni tashkil qildi. Unga ko'ra 100 euro 1,087,832 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi ham bir necha kunlik o'sishdan so'ng pasayishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 2,81 so'mga arzonlashib, 186 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 186,540 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, ushbu belgilangan valyuta kursi Markaziy bank tomonidan belgilangan bo'lib, sizning Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslaringizdan va tijorat banklaridagi dollar hamda rubl ayirboshlash kurslaridan farq qiladi. Shuning uchun izoh yozayotganda e'tiborli bo'lishingizni so'rab qolamiz. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda, barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.